Bahçalıqda Liu Sao desek, nima uchun yoshga bir qadar cho'nglar yoki ahli yeshi bir qadar cho'nglar, bir qadar pishqon kishilarning hammasi Liu Bei'ni bakarak maqtaydi, Sao emas. Atrofinglardagi bir 40 yoshdan oshgan, pishqon uzun tutib olgan kishilar bilan 20 yoshlik, 20 necha yoshlik shovxozlarni selishtirib beqinglar. 40 necha yoshlik cho'nglar bilan masalan pishqon kishilar bilan bir surunda o'ltirib qolgan bo'lsak, masalan, ular nima so'zlaydi? Ular ko'pincha o'zining tajribasi, o'zining turmush falsafasini, his qilganlarini, burunqi ozgan, xatolashib qolgan va yoki muvaffaqiyat qozonib ma'lum bir fursatlarni tuta olgan, shunday kishilarni ko'proq so'zlab turdi. Yoshlarcha asosan to'y etish qamroq. Nima? Chunki yosh vaqtimizda hammamiz chiroyli, go'zal bir orzuning ichida yashaymiz. Masalan, keyin olmoqchi bo'lgan mashinasi, shundan voy menga Audi'ning oni, Benz'ning mani, oshnaydim-san bekajimi qolgan mashina u degan ondoq, mandaq deydi. To'g'ri, ama shundaq deyish, yosh vaqtida odamning chuqur shundaq buyuk orzusi, go'zal xayollar bo'lish kerak. Lekin birasimi bu ishni qilmoqning qanchalik tasligini, shu siz amroq mashina, siz olmoqchi bo'lgan uy, shu narsalarga erishish uchun qanchalik bedel to'laydiganligingizni, 81 mushkulotni boshdan kechirdiganligingizni, bu jarayonda bilingizni sim bilan bog'lamasangiz bo'lmaydiganligini hech kim deb bermaydi. Xuddi lotereyadan chiqib qoldigandeklar ayatlar. Shunday oson bir orzu xiyol bo'lib qoldi. Shuning uchun nishon boshqa, orzu boshqa deydi-ku. Shuning bilan bu orzu qarab yo'l olamiz. Uzoq o'tmaylar bundan voz kechimiz yoki boshqa yo'lga olmishib ketimiz, o'zimiz bel qo'yib-atimiz. Balki tasga buni qilmoq. Xato deb qilibdimi, shu xato tanlab ketganman degan gap bilan oxirlashtiryapmiz. Endi yeni bir qismlar qarasak, bular tirishqandek ko'rindi. Tirishib jafo tortib ishlayotgandek, lekin qarasak, bular to'xtamay qangi o'zining guydasini almashtirdi-chu. Bugun A shirkat ishlab baqidi, maydor ishlab baqidi, o'g'lik bir yoymech baqidi, indilik bir DDI deb baqidi. Qarasak shundaq tirishayotgandek, har bir ishni yangi boshlagan ajoyib, oyajon bilan so'zlab shundaq qilib biroq 3 aydan keyin buni degan onda qishga bo'lmaydi-ku, uni man qilgan yaxshiga, u shirkatning maoshini oz bo'ldi-ku, ma shirkatni 500 qo'y jiqirdi-ku. Qaranglar. O'zi tanlagan shu bir ishni bir 3 yilmi davomlashtirib olgan odam qanday muvaffaqiyat qozondi, shundami? Shuning uchun oxiri natija chiqargan oz. Biz har qanday bir ishni o'zimizning guydasini, bir kasbimizni, bir ishni oldirmay o'ylashib, astoydil muhokama qilib, kaskin qaror chiqarib tanlashimiz kerakki, uzoq muddat bardoshlik qura olishimiz kerak. Har qanday bir ishda. Hamda mush yoshlarning, mush erlarningki aroq surunda ashtaq shundami? Kelgan vaqtida hayot to'g'riliq, voy, olgan mashina to'g'riliq, kiyim ishlar to'g'riliq ajoyib podgan etishib, bir bilan qo'l berishib, karomat bir ishlar bo'ladi. Lekin hadisi chamrakka vijdon paranglarini chiqarib qo'ymaymiz shuning bilan hisob rasmlar bilan. Ham shuning bilan o'z zeriki safar yetib, televizorni ochimizda 3 parchalik haqida qissani qo'yib o'ltirib ketamiz. Endi bu 3 parchalik haqida qissada Liu Bei deb bir odam bor. Bu endi bu vaqtida Jingjuda Liu Biaoning qishida ziyofatda o'ltirganda, shundan bular azroq o'ltirib paranglashib qolganlar Liu Bei yig'lashga boshlaydi. Endi Liu Beining nurg'unlar yig'langan degan bilan bu har qatimliq yig'isi strategik yig'laydi jumla. Muhim ishlarni hal qiladigan odam. Shundan Liu Bei yig'lagandan keyin Liu Biao endi nima degan bilan jirofosini bir urib tutganda bu so'raydi, "Nima bo'ldingiz, endi u bu degandan keyin Liu Beining mashqiga qaranglar. 50 yoshga yaqinlab qoldim. Hozir men ya bir uyim, ya bir balig'im, ya bir putdasta tug'dak makanim yo'q, hatto xotinim yo'q bo'lib ketdi. Jang qilgansir yengildim. Bu xan xaqallig'ini yo'layman deb hozir bir chivinning qontichilikda yaxshishim qilib baqmadim. Mashbet o'lib ketdi o'xshaymi deb qattiq ofurdi o'zi. Biroq Liu Bei yana voz kechmaydi. Qaranglar, Liu Bei'ni zangli qilganlar, ko'rib yiqqanlar. Liu Bei qanchalik sabrchan, qanchalik irodali, qanchalik bel qo'yib odamga. Liu Bei 20 yosh vaqtida jangga qatnashdi. Endi Liu Bei'ning 30-40 yosh vaqtlariga qarasak, Liu Bei Gong Sunzan, Cao Cao, Yuan Shao, Hao Chen, Liu Bei qatorliqlarga yordamchi bo'ldi. Shularning qo'l ostida sang'un bo'ldi, yondashuvdi, shularga ishlab berdi. Toki 50 yoshida Chirbi urushida Sunniy ittifoqi birlashib, Cao Cao'ni mag'lub qilib, shuning bilan Jingju'ni evaladi. Jingju'ga ega bo'ladi. 54 yoshida Yizhou'ni oladi. 59 yoshida Hanzhongni olib, Hanzhong Wang'ga ataladi. Endi lekin o'sha yerga Chirbi urushidan boshlab hisoblasak, Liu Bei'ning tez sur'atda bosh ko'tarib, bunda g'alaba qilib, jonining 3dan birini og'ich yo'g'arlikqa faqat 10 yil vaqt ketdi. Qaranglar, demak bizda 30 yosh, 40 yosh kirganlarga nisbatan oldimizda yangi fursat bor. Ham oldi bilan to'g'ri nishon bilan, aning keyinda to'g'ri yo'l bilan, yaxshi munosabat bilan,
aqllilik bilan donolik bilan mangsa bizga de fursat bor. Yana muvaffaqiyat qozona olamiz. Yanıla hayatımızda azdırıp köptür chuqur natija chiqara olamiz. Ammo unda qilmasa shu 60 yoshga kirganda sakrat yotganda ey mana shu hayotimda bir tavakkul qilib boqmabdi ekanman. Ehtiyot qildim, voy anda qilaman, manda qilaman deb bir orzuyimni o'sib amalga oshirib boqmabdi ekanman deb hasrat bilan ketib qolamiz. Ihraldagi do'stlar, sizlar qanday o'ylaysizlar? Qani penguchiga fikringizni qoldirib qo'yinglar. Kashda jiboganda yana shu parchalik haqida qissa, g'arib sayyor to'g'risida bayonlarimiz uzilib qolmaydi. Jibo qilishni unutib qolmanglar. Rahmat.